Kecha davlatimiz rahbari tomonidan milliy kinematografiyani rivojlantirish bo'yicha prezident farmoni imzolandi. Bugun esa O'zbekfilm davlat unitar korxonasida mazkur farmon muhokamasiga bag'ishlangan brifing o'tkazildi. Tafsilotlarni bo'lishda davom etamiz. Bizni kuzating. Prezidentimiz rivojlanish yo'lida alohida bugun mana farmon va qarorni qabul qildilar. Mana shu tarixiy voqea bilan sizlarni hammalaringizni chin qalbim bilan men bugun tabriklayman. Sohaning ko'p muammolarini bartaraf etish yo'llaridan prezidentimizni bugun mana farmonlarni imzoladilar va farmonda to'xtalishdan oldin sohada bu bugungacha ro'y bergan ijobiy o'zgarishlarni eslatib o'tsam. O'tgan 4 yil ichida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning kinoga qarayotgan yuksak e'tiborlari natijasida sohada bir qator islohotlar amalga oshirildi. So'nggi 2016-yilgacha mana biz hisoblab chiqdik, 6 ta qaror qabul qilingan. 16-yildan endi kino rivojlanish maqsadida mana 4 yil ichida 19 ta mana shunaqa qaror qabul qilingan ekan. Ushbu hujjatlar ijrosi natijasida sohada bir qator o'zgarishlar bo'ldi. Ushbu hujjatlar xususan uzoq yillar qarovsiz qolib ketgan afsonaviy o'zbek film binosini qayta rekonstruksiya qilindi. Kino mahsulotlar ishlab chiqarish uchun ajratilgan mablag' bir necha barobarga oshirdi. 2013-yilda biz hisob ko'rib chiqdik, 10 milliard pul ajratgan edi o'zbek kinoda. Mana o'tgan yil pandemiyaga qaramasdan 84 milliard davlat pulni ajratib berdi. 84 milliard, bir necha barobar oshirildi finansiyani. Bundan tashqari 14 milliard so'm investitsiya kiritildi. Biroq kinematografiya sohasida chuqur ildiz otgan bir qator muammolar saqlanib qolgan edi. Soha boshqaruvi kinojotkorlarga haq to'lash tartibi eskirgan edi. Xususiy sektor rivojlanmagan, kinojotkorlarni qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish tizimi yo'q edi. Kinokompaniyalarning moddiy texnik bazasi talabga javob bermasdi. Milliy filmlar va mamlakat xronikasi yaratilmagan edi. Xalqaro tajribaga asosida ta'lim tizimini yo'lga qo'yilmagan edi. Shuningdek, kinoteatr tarmog'i rivojlanmagan qolgan, sohada kinojotkorlarni qiynab kelgan muammolardan talaygina edi. Bugun esa shu va boshqa muammolarda yechim sifatida prezidentimiz tomonidan sohaga aloqador tarixiy hujjat imzolandi. Unda kinojotkorlarni qiynab kelgan uzoq yillar mavzularida yechim aks etilgan. Mana ruxsat bersangiz, kino san'ati va sanoatini yangi bosqichga olib chiqish, sohani davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmonining mazmun mohiyatini haqida sizlarga ma'lumot bersam. Farmon bilan film ijodkorlarini va texnik xodimlarining gonorari fuqarolik huquqiy shartnoma asosida erkin belgilanadi. Kinojotkorlar anchadan buyon shikoyat qilib kelgan eski tizim endi mana bekor qilinayapti. Juda ko'p. Juda ko'p orzu havas bilan mana yurdik. Juda ko'p bizda mana administratsiyamizga ham juda ko'p shunaqa takliflar kelgandi. Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, o'sha gonorarni setka degan tushunchalar bor edi. Endi gonorarni setka mana tarixga ketdi. Endi erkin tarzda mana butun dunyo qanaqa ishlayapti, bizlar ham xuddi shunaqa endi ishlaymiz. Mana shu voqea bilan sizlarni tabriklamoqchiman. Film ijodkorlarini sifatli kino olishga undash maqsadida bir yil davomida film foydasining 25% ularni rag'batlantirish uchun yo'llantiriladi. Shu voqea bilan men sizlarni tabriklayman. Chunki endi mana prokatdan tushgan film 25% sizlarniki bo'ladi, ijodkorlarniki bo'ladi. Bu tarixiy voqea, chunki bu endi mana hammamiz bilamiz, filmni chiqaramiz, ko'pchilik mana rejissyor, prodyuserlar qanaqadir nima ham yo'q, qiziqish ham yo'q, nima bo'lar ekan, hammasi o'zbek kinoni foydasiga tushar ekan deb. Endi mana hurmatli prezidentimiz mana shu qaror qabul qilindi, 25% sizlarniki bo'ladi va shu voqea bilan sizlarni chin qalbdan tabriklamoqchiman. Filmni ishlab chiqarish jarayonida
film byudjetining 10%gacha miqdoriga naqd pul bilan hisob kitobga qilishga ruxsat etishdi. Endi mana 10% alohida mana sizlarda endi ruxsat bor. Mana juda ko'p mana shu haqida internetda ham yozuv chizuvlar bo'ldi, mana bu yerda ham mana qancha forumlarda ham gapirildi. Biz mana shu tog'larda chiqamiz, bog'larda chiqamiz. U yerda biz uchun qayerdan biz na buxgalteriya bor qo'limizda, na buxgalterim yo'g'imizda bor. Qanaqa u yerda misol uchun arabani olish kerakmi, boshqa birontta arendaga olish kerakmi, bittikda masofaga pulni to'lashga qanday qilishimiz kerak degan savolga mana bugun mana shu savolga, mana shu muammoga yechim topildi. Mana 10% sizlarga mana smetadan o'shana qiladi, qismi sizlarga ruxsat beriladi, naqd pulga sarflashga va uni faqat bitta hujjat kerak bo'ladi, o'sha rejissyor, prodyuser, ijrochi prodyuser va o'sha olib, o'sha endi kimga to'lanasizlar, o'sha pulni mana shunaqa aktni tuzib, o'sha hujjat bo'ladi sizlarga. Kinojotkorlarning mualliflik huquqlarini jamoaviy asosida boshqaruvchi va himoya qiluvchi O'zbekiston kino san'ati vakillari uyushmasi tashkil etilmoqda. Kinematografiya yo'nalishida ta'lim olinayotgan iqtidorli talabalarni rag'batlantirish uchun Xudoybergen Devonov nomidagi davlat stipendiyasini ta'sis etildi. Shuningdek, kinematografiya fidokori ko'krak nishoni ham ta'sis etildi. Hozirda mana o'zbek filmda balansida bor yo'g'i bitta kamera mavjud. Har yili davlat tomonidan film ishlab chiqarish uchun ajratilgan mablag'ni 30-40% kinotexnikadan ijrasi uchun sarflanardi. Hammamiz xabarimiz bor. Ko'chadan texnikani arendani olib, unda ham keyin ishlatardik. Endi mana shu qarorda ham aksiyadorsan topildi. Agentlik va Diamond Group kompaniyasi o'rtasida 20-yil 8-oktyabr oktyabrda kino texnik tuzumlar va multimedia mahsulotini xarid qilishga bo'yicha shartnoma imzolandi va 25 millionlik yevrolik import shartnomasining 15% to'lovini davlat byudjeti hisobidan, 85% umummilliy bank tomonidan Raiffeisen Bank kredit liniyasida hisobidan qoplanishi belgilandi. Bu degani, xudo xolasi, bu yil 1-sentyabrgacha birinchi asosiy qismi mana shu texnikaga O'zbekistonimizga keladi. Ushbu farmon bo'yicha multiplikatsiyada albatta hozir umuman nafaqat multiplikatsiya balki bolalar yoki yoshlar kinosi bir joyga jamlanib, ya'ni yoshlik studiyasiga jamlanyapti va bu eng asosiy meni xursand qilgan joyi shunaqa bo'ldiki, avval masalan hozirgi kunda ham shu muammo bor. Masalan, biror bir kuchliroq mutaxassisga agar men shu biror ish bajarib berishni so'rasam, ular aytishadiki, narxini so'raydi. Masalan, qancha deydi, o'sha narxi aytsam, yo'q, uning narxiga qilmayman deydi. Chunki nega men ham undan ortiq masalan multfilmni qildirmoqchi bo'lsam, bir ishini bajartirmoqchi bo'lsam, men ham o'sha hujjatda belgilangan summani ortiq bera olmayman. Buni hozirgi qulayligi shundaki, masalan, u bilan men avvaldan kelishaman biror summaga bemalol ixtiyoriy ravishda. Avval belgilangan chegara bor edi. Hozir chegara yo'q, olib tashlandi va o'sha o'zaro kelishuv natijasida bemalol o'sha aytgan summasini beraman va bu nimaga olib keladi? Kuchli mutaxassislar bemalol o'zi so'ragan narxda bera olish va o'shalarni shu multfilmga jalb qila olish imkoniyati eng katta o'zi muammo shu bo'lib turibdi va hozir shu muammo hal bo'lganidan juda eng xursand bo'lganlardan bittasiman, chunki men o'zim nafaqat animator balki o'sha multfilmda prodyuserlik ishlarim, umuman studiya rahbari sifatida ham ishlar bajarardim. Shunda juda ko'p shu muammoga duch kelardim va yana bir narsa o'sha ssenariy masalasi. Ssenariyistlar ham yozib bering biror narsa desam, so'rayman, biror mavzu bo'yicha bir so'rasam, aytishadiki, narx qancha o'zi ajratiladi desam, ular ham ya'ni arzon narsaga uncha bosh qotirgisi kelmasdi. Hozir bu imkoniyat kecha tushuntirib berishdi va tushundimki, demak, ssenariyist bilan ham o'zim kelishaman va o'zim xohlagandek va u ham iqtisodiy muammolar o'ylamagan holatda, erkin holatda ijod qiladi va yaxshi narsa chiqarib berish imkoniyati bor deb. Keyin bolalar yo'nalishidagi film va multfilmlar bitta studiyaga jamlangan. Bu ham hammasi har joyda tarqoq holat deydi. Endi shularni bitta joyga jamlabdi, yaxshi bu narsa. Va xususiy, o'zim ham xususiy studiyadan chiqqanim uchun xususiylarga ham katta imkoniyatlar ochilgan.
Bu albatta faqat yaxshi taraflarini ko'rdim. O'zi aytiladi-ku, kinoda uzoq kutilgan deyiladi. Bu tushuncha ko'p kino reklamasida ishlatiladi. Lekin bu qaror, bu farmon biz uchun uzoq kutilgan emas, balki kutilmagan farmon bo'ldi. Sababi bu farmonning ichiga kiritilgan shuncha imtiyozlar, kino ijodkorlarni ijtimoiy sharoitdan tortib, ularni gonorarigacha ularga yaratilayotgan har qanaqa bir nima deydi, ko'p punktdan iborat nima deydi, bir sharoitlargacha unda o'rganib, unda tanishib chiqdik. Odam hozir oddiy so'z bilan aytganda shok holatdamiz. Bu bir so'z bilan aytganda men bir narsaga ishonardim, bilardim, sezganman. Mana yana bir bor bu narsaga amin bo'ldim. Prezidentimiz kinoni juda yaxshi ko'radi. Mana mashina bizga qilib beryapgan, mana mashinaqa bir sharoitlaridan, qarorlaridan bilsa bo'ladi. Farmonda ikkita yo'nalish bor ilm bo'yicha. Eng avvalambor VGIKni Toshkentda filiali ochilishi. Bu juda katta yutuq deb o'ylayman, chunki VGIK juda bir qimmatbaho o'quv yurtida, qaysi ma'noda dunyoni hamma joydan kelib o'qishadi, lekin dunyoni hech qayerda filiali hali ochilmagan. Faqat Rossiyaning o'zida bir ikkita filiali bor, Rostovda yana qayerdadir. Lekin Rossiyadan tashqarida filial ochishni juda xohlashmasdik, chunki kimga kerak bo'lsa Moskvaga kelib o'qib ketsin degan bir tushuncha bor. Mana hozir shunday bir jarayon bo'libdiki, Toshkentda VGIKni filiali ochiladi. Bu degani butun Markaziy Osiyo yoki boshqa qo'shni davlatlardan kelib o'qish imkoniyati paydo bo'ladi va bu yerda yana ham o'sha eski paytlar bir shunaqa bo'lgan edi. Toshkent teatr va rassomlik instituti deyilardi. Hozirgi O'zbekiston davlat madaniyat va san'at institutiga qirg'iz gruppalari bo'lardi, tojik gruppalari bo'lardi. Ularda shu o'quv yurti bo'lmagan uchun bizga butun o'sha qo'shni davlatlardan kelib o'qib ketishardi. Bu degani O'zbekistonning obro'si, O'zbekistonning madaniyatini ta'sirlanib ketishi va qolaversa O'zbekiston mana shu Markaziy Osiyoda madaniy o'sha uchoqqa madaniy bir asosga aylanishidan bir dalolat edi. Hozir ham mana shu narsalar qaytyapti. Bu degani yangi O'zbekistonda yangi kino bo'lishi kerak edi, yangi jarayonlar. Mana shuning uchun bu farmonning o'rni juda katta deb o'ylayman.